Assalomu alaykum, ulug'chi chavandoz polvon akalar. Ulug'chi etiklarimizni mana korishneviy kojada tikilgan modellarimiz ham bitta. Kojalari qalin fabrishniy. Ulug'chi ko'kbar etiklarimizni shoplari mana 5 qatordan tikilyapti. Padosh chipiraylari ham fabrishniy. Xizmat bo'lsa ekranda, profilda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Etiklarni zakazini qilib tikib bitirib beramiz. Xizmat bo'lsa bemalol. Kablo taqalari, padoshlari 100% fabrishniy chipirayda bo'lyapti. Ko'kbar etiklarimiz. Kalotkalarimiz ham mana узкий kalotka, uzangiga kirib chiqishi удобный. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda, profilda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Etiklarimiz mana arqa remellari ham, shoplari 2 qatordan tikilgan. Ulug'chi etiklarimizni hammasini choklari 5 qatordan tikilyapti. Padosh miqlarini zakaz qilganlarga zakazini qilib 2 qatordan, 3 qatordan qoqib beryapmiz. Ulug'chi ko'kbar etiklarimiz Xudo xolasa ko'ngildek xizmat qiladi. Bu korishneviy modellarimiz, kojalar qalin fabrishniy. Bularimiz esa qora ulug'chi ko'kbar etiklarimiz, shoplari 5 qatordan tikilgan. Kojalari qalin fabrishniy. Shoplari mana ko'rishlar ham mumkin, 5 qatordan tikilgan. Xizmat bo'lsa profilda, ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana arqa remellarni ham shoplari 2 qatordan tikilgan. Padosh miqlari mana baquvvat pishiq puxta qilib qoqilgan. Kojalarimiz qora korishneviylari bor. Xizmat bo'lsa profilda, ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Etiklarni zakazini qilib tikib bitirib beramiz. Etiklarimiz hammasi 2 silo qalin